Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosining xalqaro kuzatuvchilari Sainhua Gandolgar va Gabrion Vensan muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga ko'rilayotgan tayyorgarlik ishlari bilan tanishish uchun Surxondaryo viloyatiga keldi. Xalqaro kuzatuvchilar muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-chi Surxondaryo okrug saylov komissiyasi bo'lib, komissiya raisi Abdusalom Qo'jaqulov, komissiya kotibi Zebo Almardonova va komissiya a'zolari bilan o'zaro suhbatlashdi. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti, demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosi saylovni kuzatish missiyasining roli, maqsad va vazifalari, rejalashtirilgan faoliyat haqida so'z yuritdi. Uchrashuvda okrug saylov komissiyasi raisi Abdusalom Qo'jaqulov komissiya a'zolarining tarkibi va vazifalari, saylovga ko'rilayotgan tayyorgarlik ishlari va uni yuqori saviyada o'tkazishda komissiya a'zolarining roli, ayni kunlarda saylov uchastkalarida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishtirdi. Xalqaro kuzatuvchilarni qiziqtirgan savollarga javob berildi. Sainhua Gandolgar va Gabrion Vensan okrugda saylov komissiyasi a'zolari hamda matbuot markazida ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirdi. Xalqaro kuzatuvchilar tomonidan okrugda saylovga har tomonlama puxta hozirlik ko'rilgani, barcha jarayonlar qonun talablari asosida o'tkazilayotganligi ta'kidlandi.